Assalomu alaykum oyijon. Uzr, uxlab qoldim. Faqat bugun uxlab qolganingiz yo'qsiz. Hozir hamma narsani tayyorlayman. Nabirangiz kechasi bilan yig'lab chiqdi. Shunga uxlolmagandim. Yaxshiyam shu nevaram bor, a? Yaxshiyam shu nevaraginam bor. Bunisi nimani bahona qilardingiz? Uzr oyijon. Men ishga ketdim. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Choy ichmaysanmi? Yo'q, yo'q, ishlarim ko'p. Sizni deb o'g'lim choy ichmay ketdi ishga. Ha, onajon, yaxshimiz. Ha, hammasi yaxshi. Ha, kelin. Uydagi sir asrorni oshkor qilib o'tiribsizmi? Qiladigan boshqa ishingiz yo'qmi? Meni bersin bolajonim. Nima bu? Boshqa qo'l uzatmasinlar deganimi? Yo'q, yo'q, oyijon. Buni menga bering, oyimga kamroq qo'ying, kamroq. Shoshib qoldi, kelingiz, oyijon. Oyijon, keling. Keliningiz bilan videoga tushayotgan. Keling, keling. Sen keling, aha. Qani? Gulruh sen. Ketdikmi? Sen nimaga oldiga chiqib olding? Oyim o'tiradilar. Ha, oyijon ham boradilarmi? Ha, o'tir orqaga. Ana. Oyijon, tinchlikmi? To'yib ketdim hammasidan. Ering xafa qildimi? Erim emas, qaynonam.